Do'stlar, mana shu videodan ko'rib, kattagina yumshoq mebelimizni atigi 2 million 800 ming so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. Videoni boshdan aytib qo'ymoqchiman do'stlar. Hozirgi aytiladigan narxlarimiz boshlang'ich to'lov yoki kredit emas. Shu mebellarni bir martalik to'lovi, shunday to'lov qilasiz, mebel sizniki bo'ladi. Assalomu alaykum, Mebel Obzor kanalining qadrli obunachilari, hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimizni boshladik. Oldingi videolardan ko'pchiliklar taniysizlar. Birinchi qo'l usta Eldor aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz aka? Rahmat. Hormanglar aka. Salomat bo'ling. Tayyor qilib qo'yibsiz-a? Ha, xudo xolasa aka. Ishlar terib qo'ydik. Eng arzoni 2 million 800 dan boshlab, eng qimmati 4,5 milliongacha. 4 million. Ha, 4,5 million. 432 30 rasmiy. Eng katta ishimiz 4,5 million. Eng kichkinasi 2 million 800 dan qo'yamiz. Xullas, aka aytib qo'yaylik, bu hozir 70 ta bor dedingiz-a? Ha, 70 ta gol borligi bor, lekin 35 donasini qo'yamiz. Skidkaga siz obunachilaringizga faqat 35 ta qo'yamiz. 36-sidan eski narxda sotamiz aka. Tushundim. Bir kunda sotamizmi, 2 kundami, unisini bilmadim, lekin 35 ta beramiz xolos. Skidkaga qo'yganimiz 35 ta. Do'stlar, qaranglar, oldingi videolarda ham shunaqa men iltimos qilardim, aka, qancha turini 500 ming, 1 milliongacha imkon darajada endi arzonlashtirib bering, hammasini emas. Qancha turini qo'yib bering. Meni obunachilarim maza qilsin, sizga ham sotilsin, xalqimiz maza qilsin derdim. Hozir mana shu mebellarda mana bu o'zi ishxonasi, mana ikkitasingizni ichkarida yana bor. Hozir hammasidan bittadan olib chiqib vitrinaga qo'ydik. 8 xil 10 xilcha modeli bor. 70 ta tayyori bor uka hozir deyapti. Zo'rg'a ko'ndirib 35 tasini skidka narxida. Masalan, 4 million sotilayotgan mebellarni 3,5 milliondan, xullas 500 ming, 600 ming anchagina arzonidan olasizlar. Endi ulgurib qoldi. Maza qilib xullas bir chekkadan obzorini boshlavoramiz. Aka, divan kreslodan boshlaymiz-a? Aha. Eldor aka, boshlasak, bu divan kreslodan qarab, bu yoqqa golokka qarab ketaveramiz, aka. Bu yerda hozir divan kreslo yarim chester, divan kreslo high-tech ekan-a. Bunisi necha metr joyga tushadi aka? 4,5 metr. 4,5 metr. 4,5 metr joyga tushadi. 120 mana kreslosi, 230 divan. Xo'p. Do'stlar, ikkita kreslo, bitta divan bo'ladi. Endi buni video davomida gaplashamiz. Stola alohida, stolan moslab beradi yo stolim bor o'zini bering deysizmi? Xullas, bemalol video davomida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Xo'p, mayllari chester qilingan ekan aka? Ha, chester. Chester qilingan, mana bu joylariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Bu MDF-mi? MDF. MDF kraska sepilgan. Aka, hammasida materiallar mo'shi, ha? Mo'shi material. Mo'shi material desa teddy qilib beramiz. Materialning muammosi yo'q. Keyin hammasida pampers yaxshi prujina. Pampers prujina 19-22 parallel machalka ishlatganmiz. 22 19. Xo'p. Do'stlar, hammasida materialni yuvsangiz bo'ladi. Hammasida prujina, machalkalari zo'ridan, keyin hammasida yog'ochi terak aka. Terakdan qilingan. Mana to'liq ma'lumot, hammasida bir xil ichlari. Aka, endi qarang. Necha pul qilib beramiz? O'zi necha pul sotyapti? 35 taniga bu ham keladi. Aka, bu o'zi 4 million 800 ming so'm sotamiz. 4,5 million so'mga magazinga beramiz. Magazinchilar ham biladi. 4 million qo'yib bering. 35 dan ichiga kiradi bu. Xo'p. High-tech aka? Bu ham shundan. Mana do'stlar, high-techga ham e'tibor berib qo'yasizlar. 4 milliondan ketdi. 4 milliondan mana shu 2 troykani rasvetkalarni qilib beraveramiz. Xo'p. 4 milliondan ketdi. Endi bu aytilayotgan narxlarning ichiga dastavka kirmaydi. Yo'q, dastavkasi alohida. O'zi skidka narx bo'lyapti. Skidka o'zi dastavkasi alohida. Lekin dastavkadan muammo yo'q-a? Muammosi yo'q. Arzonroq, eng arzon shopir topib beramiz. Topib berasiz o'zingiz. Xo'p. Aka, nima edi? Troya. Troya bolishli modelimiz. Troya do'stlar, bu bolish chiqmaydi. Chiqmaydi. Mana chiqmaydi, o'zi modeli shunaqa. Sintfon. 22 parallel. 19-22 ishlatamiz. Faqat parallellar 19-22 aka. Xo'p. Pampers prujina. Troyani kichkinasi, buni Troyani kattasi. 432 230 ga 330 razmer. Xo'p. 90 ga 60 ikkita pufigi bor, buning 3 ta pufigi bor. Kattasi 3 ta pufig. Mana do'stlar, bunda rangini ham seri qilib mebelga moslab kichkina xon qo'yib qo'ygan. Buni rangini tilla rang qilib mebelga moslab katta xon qo'yib qo'ygan. Necha puldan qo'yamiz aka bular? Aka, buni o'zi dona sotsa 4,5, magazinga 4 million beramiz. Hop.
3,5 million qo'yib beraylik. 3,5 milliondan kichkinasi Aha. ketdi. 4,5 million kattasi, stolsiz, hammasini aytayotgan narximiz stolsiz. Xon taxtasi 850 ming so'm, Hop. 650 ming so'm. Hop, qo'shib bering desa qo'shib beramiz. Qo'shib beraveramiz. Hop, demak 3,5 million stol qo'shib bering desa 4 million 50 ming Ha, bo'lyapti. 4 million 50 ming. 4 million 150 ming shunaqa bo'lyapti. Hop, 3,5 millionga 4 millionmi? 4 millionga 3,5 million aka. Hop. Troyalar ketdi do'stlar. Keyingi modelimiz yarim chester ekan. Mana do'stlar. Endi nimaga arzon qo'yib yuboryapti? Juda chiroyli narsalar ekan. Qayerdadir bir ishkali bormi deb shunaqa xayol ham kelishi mumkin do'stlar. Mana hech qanaqa ishkali yo'q. Chevardi ishlariga e'tibor beringlar. Mana kamerani yaqin olib kelganimda 100% kameramiz yetkazib beradi sizlarga. Ko'rib olsanglar bo'ladi. Keyin mana burchaklari ham to'liq qilingan. Mana modellari juda chiroyli. Mana choklari ham yaxshi yopishgan. Prosta sanoqli donasini skidka narxida, lekin telefon qilsanglar 35 ta sotilib bo'ldi, tugadi, 36-37 sotilyapti desa, ilojingiz yo'q, eski o'zini haqiqiy narxida olasiz. Yarim chester aka, nech pul qo'yamiz? Kattasi kichigi. Aka 3,5 million. Buni ham 3,5 millionga qo'yaveramiz. Buni 4,5 millionga qo'yib beraveramiz. Xo'p, 4,5 millionga 3,5 million. Buni ham 60 ga 90, bunda 2 ta, narigida 3 ta pufugi bor. Xo'p, ketdi. Xo'p, do'stlar, Eldor akamning nomeri mana ekranning tepasidagi telefon nomerlar, Telegram, WhatsApp hamma yo'q bor. Qo'shni davlatlarga ham jo'natib beradi o'zi. Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmaniston, xullas, xohlagan qo'shni davlatlarga ham katta Isuzularda, furalarda o'zi chiqarib beraveradi. Yo'lkiralarini to'lab uylarga olib borib olsanglar bo'ladi. Telefon qilsanglar dollarda ham aytaveradi narxini. Aka, bularimiz high-techmi qanaqa? Meduza. Meduza. Mana bu yangicha material ekan. Teddy degan materiallardan. Mana Meduzani yonboshlari. Xo'p, bu ikkalasi ham kichkina ekan, ha? Ha, 230 ga 330 razmer, 2 ta pufugi bor. 230 ga 330, 2 ta pufugi bor. Demak, bu 35 ta skidka narxida, 35 ta skidka emas narxida, telefon qilsa srochniga bor. Bor. Shuni muddati demak kutmaydi. Tayyor ishlardiki bor. Misol mana Aha. ranglar bor. Misol mana 3-4 xil rangi bor. Aha. Mana uni moshidiki ham bor. Endi buni narxiga keladigan bo'lsa, aka, mana o'zi bilasiz, Teddy baland yuradi. Material qimmat aka. Aha. Moshi bilan ikkovsini bir xil narx qo'yaveraylik. Sotsak 3 ta yo 4 ta sotamizda bundan ham. Bo'pti. Bir xil qo'yib qo'yaylik. Buni 200 ming qimmat yoki 200 ming arzon demaylik. Buni ham 3,5 qo'yib qo'yamiz aka. Yo'q, Buni ham 3,5 millionga qo'yib qo'yaveramiz. Qo'yib. Moshi xolisi moshigini olsin, xolisi Teddy'gini olsin. Qo'yib. Meduza u qimmat model bo'ladi do'stlar. Orqalari ham o'zini materialida aka. Skobalari ham ko'rinmaydi. Mana choklarini ko'rinmaydigan qilingan, sifatiga ishlov berilgan. Demak 3,5 dan ketdi bu ham. 3,5 million. Qo'y. Aka, haligi zakazga endi oldingi videolaringizdan telefon qilishgan bo'lsa kerak. Aha. Zakazga chiqarganmisizlar? Qanaqa? Ha, zakazga ham chiqardik. Masalan, mana shu high-tech yoqdi yo Meduza yoqdi. Faqat bu yog'ini 5 metr qilib bering mehmonxonamga. To'liq bo'lsin. Bu yog'ini 4 metr qilib bering desa, qilinaveradi. Qilinaveradi aka, xudo xohlasa qilib beramiz. Faqat uni muddati bo'ladi. Ha, muddati bir haftaning ichida qilib beramiz. Xo'p. Bularimiz high-tech ekan. High-tech bu. Xo'p, mana do'stlar, high-tech. Mana bu joylari, buniki boshqacharoq ishlangan. Maylarda mana MDFlari bor. Moishi ekan materiali. Bu nima edi? Troya. Troyani mana yonboshi qo'l qo'yadigani boshqachasi ekan. Bu ikkalasi bir xilmi, qanaqa? Buni ham materiali, buniki ham qimmat material bu ham. Aha. Narigi moshi. Aha. 230 ga 330, ikkovsini ham razmeri. Aha. Bu high-tech fasoni, narigi bolishli fasoni. Aha. Buni ham narxini 3,5 qo'yib qo'yaveramiz aka. 3,5 million. Bu ham 3,5 million. Stollar 650 ming edi. 650 ming so'm qilamiz. Xo'p. Oxirgilari do'stlar, Chester. O'sha modada bo'layotgan high-tech. Eng ko'p sotiladigan modellarimizdan bittasi, eng hadovoylari ham shular bo'ladi. Keyin o'ziga yarasha chiroyli, keyin bu do'stlar Chesterning kopiyasi emas, mana tugmalari chuqur bo'rtgan. Bitta mana shuni qo'l mehnati, buni hech qanaqa stanok qilib bermaydi. Qo'lda tortib chiqishadi. Har bittasiga 5 minut, 10 minutdan vaqt ketadi. Shu endi o'ylaylar, bitta modelni
ishini bitkizguncha ancha mehnat vaqt sarf qilishadi. Aka nechi puldan qo'yib yuboramiz? 3 million qo'ying aka. Yo'q, Chester a? Chester 3 million 19 paralonda bo'lgan. Buni ham sidinasiga 22 aka. Endi Hammasiga 22 ishlatamiz sidinasiga. Endi asosiy o'tiradigan joyi shu-da. 35 ta bo'lgani uchun qo'yib Ha, yuboryapmiz. 35 ta bundan sotsak 3 ta yo 4 ta sotamizda. Ya 2 ta sotarmiz. Bo'pti, ulgurib Ha. qoldi xullas. Lekin mashina narxni ushlab olmanglar do'stlar. Bekarga 35 ta xolos 36-dan yangi narxda o'zini narxida demayapti. 35 ta bo'lgani uchun sizlarga arzon ketyapti xolos. Aka, Hi-Tech 2 million 800 ming qo'ying. yo'q, orqalari ham o'zidan. Qo'y. 2 million 800 ga ketdi shu. 2 million 800 ming qo'yavering. Xo'p. Bo'ldi, bo'lmasa do'stlar mana xohlagan modelinglardan olinglar. Telefon qilsanglar Eldor akam o'zi javob beradi. Bemalol 12 ta viloyatga arzon shopir topib beradi. Bir kunda o'zida yetib boradi mebelinglar. Telefon qilsanglar srochniga bor ekan, zakazga desanglar ham yasab beradi. Xullas shunaqa. Manaqa salapanlarga o'ralgan chiroyli jo'natamiz. Ha, aka, xudo xohlasa chiroyli qilib yetkazamiz aka. Bo'ldi. Endi bo'lmasa Eldor aka telefon qilsa vaqtida javob berib, Xudo xohlasa vaqtida javob beramiz. Chiroyli Qo'yiladigan chiqarib shtuk 35 ta. aha, Kecha o'tgan yili qo'ygan videoyimizda aka 2 kunga qo'ymay olganmiz akasida. Ha, Unda ha. 40 ta qo'yaverdingmi ekan? ha. 2 kunda olganmiz. 2 kundan keyin yana rosa telefon bo'ldi. 2 kundan keyin avjiga chiqar ekan aka. To'g'ri, 2 kungacha uncha bo'lmaydiki, 2 kundan keyin tinmadi telefonimiz. To'g'ri. 2 ta telefon tinmadi. Lekin shu shtukni beramiz bo'ldi. Shundan keyin aka eski narxda sotamiz. Endi buni yana qachon qo'yamiz bilmadim, lekin bir yilga qo'yilgan skidka endi birinchisi. Aha. Skidka o'tgan yil ham 2 marta qo'yganmiz, o'tgan yil ham skidka qo'yib berganman sizga. Bo'ldi. 3-4 oy o'tkazib. Bir yil ham so'raganlar bo'ldi. Shu o'tgan yil videodan ko'rib, telefon qilib Aha. so'raganlar bo'ldi. Yana qo'yamiz dedim. Bo'ldi. Mana xudo xolasa aka qo'ydik. Bu qo'yayotgan narxlarim, hamma aytayotgan narxim aka foydagarlik uchun emas. To'g'ri. Misol mana shu mebel ishlab chiqaradiganlar ham biladi buni. To'g'ri. Foydagarlik uchun qo'ymayapsiz. Siz ham bitta endi meni olmayapsiz aka, video Ha, qilib ha, kelmayapsiz aka, narx-navolarni yaxshi bilasiz. To'g'ri. Xudo xolasa narx-navo ish sifatidan muammo yo'q aka. Bo'ldi aka, bo'lmasa Xudo xolasa endi hali aytgan modellaringizni keyingi videogacha. Ha, xudo xolasa yangi modellar chiqarganmiz aka, ulgumadik qo'ygani. Aha. Endi ulgumay qoldi aka, ichga ketib qoldi. Xudo Keyingi xolasa videoga keyingi qo'yib videolarga aka xudo xolasa qo'yamiz. Hop. O'zi hamma biladi. Mana aka 2 kunda aka 15 komplekdan mana hali katta mashinalar yuk uramiz. Biz hali buni bir donalab sotishga anaqamiz yo'q, ehtiyojimiz yo'q aslida. To'g'ri. Mana o'zi misol videoni tashlab beringiz ham tashlab beramiz aka. Har kunda mana 2 kunda bir 15 komplekdan ish chiqaramiz. To'g'ri. Xudo xolasa haligi maqsad sota olmasdan yo sotib olish emas aka. Bo'ldi. Bo'lmasam shtugini 70 ta yo 80 ta qo'yib qo'ygan bo'lardi aka. To'g'ri. Xo'p, do'stlar, mana qo'ldan kelgancha sizlarga chiroyli qilib obzor qildik. Ichlari, tashlari, narxi, dastlabkasi hamma yo'g'ini gaplashdik. Pulni plastikdan tashlab yuborasizlar, uzoq joylar, yaqin joylar xohlasanglar kelib ko'rib olib ketinglar, naqd berib, farqi yo'q. Xullas, telefon qilsanglar hamma yo'qni to'liq Eldor akam bilan gaplashasizlar. E'tibor uchun hammaga rahmat. Eldor aka sizga ham rahmat. Rahmat aka, sizga. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, mehnatimizga bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar.